Assalomu alaykum aziz qadrdorlarim, hurmatli podpisçilarim, O'zbekiston ahli, Qozog'iston ahli, Turkmaniston ahli. Meni ko'p yillardan beri bu orzuyim edi. Bu orzuyimga erishdim shu bugun. Orzuyim armon bo'lib qolmadi. TikTok profilimda glavnisida turgan suratga kim e'tibor bergan? Orqasida Lamborghini kartinkasi turgan. Hozir realni hayotimda birinchi marotaba o'z ko'zim bilan Lamborghini'ni mana ko'rdim, oldiga keldim. Juda ham tushuntirib bera olmayman, chunki yaxshi ko'rganman shu mashinani. Xudo xohlasa hozir yoqib haydab ham ko'ramiz. Alloh yetkizganingiz uchun. Vay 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 vay. Nima deb aytdim? Bismillahirrahmanirrahim. Ya Alloh yetkizganingiz uchun. Arzuyimga erishdim. Armon bo'lib